Mavzudan uzoqlashmaymiz. Oxir hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish maqsadida davlatimiz rahbari tomonidan qator vazifalar belgilab berilgan. Xususan, hududlarga sektor rahbarlarining biriktirilishi natijasida samarali ishlar yo'lga qo'yilmoqda. Qo'rg'ontepa tumani Dehqonobod mahalla fuqarolar yig'iniga viloyat davlat soliq boshqarmasi boshlig'i biriktirilgan bo'lib, kuni kecha aholi vakillari bilan uchrashuv muloqot tashkil etildi. Davlatimiz rahbari tomonidan mahalla bay ishlash tizimiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida qoniqarsiz deb baholangan mahallalar muammolarini hal etish, o'rganish bo'yicha berilgan topshiriqlarga asosan hududlarga mutasaddi rahbarlar biriktirilgan. Ana shu maqsadda Qo'rg'ontepa tumanidagi Dehqonobod mahalla fuqarolar yig'iniga viloyat davlat soliq boshqarmasi boshlig'i biriktirilgan bo'lib, kuni kecha hududda 200 dan ortiq aholi vakillari bilan uchrashuv muloqot bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimi, sektor rahbarlari ishtirok etdilar. Uchrashuvda mahallaning hozirgi iqtisodiy, ijtimoiy holati o'rganib chiqilib, har bir murojaat ijobiy hal etish bo'yicha samarali ishlar yo'lga qo'yildi. So'z olganlar ham aholi muammolarini hal etish, yangi ish o'rinlari yaratish, hudud infratuzilmasini yaxshilash borasida qilinishi kerak bo'lgan ishlarni aytib o'tdilar. O'z o'rnida mahalla fuqarolar yig'inda jami 4850 nafar aholi bo'lib, 1315 ta oila, 1003 ta xonadon mavjud. Mahalla aholisi asosan chorvachilik va dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Shundan kelib chiqib, aholi daromadini oshirish, ishsizlikni qisqartirish Her bir mahallalarda hokim yordamchilari tashkil qilingan bo'lib, asosan bularda vazifasi bo'yicha o'rganish ishlari olib borildi. Ya'ni biz hududda bo'lgan kamchiliklar, boshqalar yuzasidan mana viloyat turizm sektor rahbari fuqarolar bilan uchrashuv davomida aniqlangan kamchilik yuzalaridan hammasi bo'yicha gaplashdi. Bu yuzasidan bizga ham kerakli topshiriqlar oldik. Hozirgi kunda ish o'rinlari yaratish bo'yicha ham bizga topshiriqlar qildi. Kimga kredit berish kerak, kimga yer berish kerak, kim ishsiz hozirgi kunda? Hamma narsa o'rganib, hozirgi kunda xudo xolisa har bitta kamchilik bartaraf qilib, kelajakda Qo'rg'ontepa tumanimizni yuksaklarga ko'tarishga xudo xolisa va'da beramiz. Uchrashuv davomida yo'llarni shag'allashtirish, ichimlik suvi, tabiiy gaz bilan bog'liq masalalar tuman hokimligi bilan hal etishga kelishib olindi. Yana bir masala esa hududda maktabgacha ta'lim tashkilotining yo'qligi. Endilikda bog'cha qurib beriladigan bo'ldi. Bu bo'yicha tegishli tashkilotlarga topshiriqlar berildi.